Может быть, это начало бесконечной игры. За окном горят витрины и сотни машин. В тишину я не верил, ее я забыл. Шумный город забирает нас в плен, но я тебя прошу, просто помолчи. На это тысячи причин, ты это помни. Молчи, давай хоть раз без суеты. Незаметно исчезает моя пустота, с собой забирая отомбили слова. С тобой так похожи, не нужно кричать. Я тебя обнимаю, что вместе молчать. Шумный город забирает нас в плен, но я тебя прошу, просто помолчи. На это тысячи причин, ты это помни. Раз без суеты, просто помолчи. На это тысячи причин, ты это помни. Молчи, давай хоть раз без суеты. Давай с тобой просто помолчи. У нас на это тысячи причин. Я не могу здесь быть совсем один. Тебя прошу, просто помолчи. На это тысячи причин, ты это помни. Молчи, давай хоть раз без суеты. Просто помолчи. На это тысячи причин, ты это помни. Молчи, давай хоть раз без суеты. Sebepsin ömrü söymede, bilim oktum süyüneme. Sen hatta gören düşlerim soğut bolli bu dünyame. Gözlem gözlende eğlendi, sen canım, men yüreğim. Söyleyün kalbimde gizlendi, bağladım sen dileğim. Sen yağlı kadar görmedim, öğrençtim cennetim. Allah'ım ayırmasın bizi. Ne gençti yer, ne dedim dünyayı. Cennetim gel, mehribanım. Sana döneyim, senden ayrılanayım diyen yarım bulayım, yanımda kalayım. Dine senden ki, dilim sen ki. Edildi şinyalı, mehrimden kanayım. Sana döneyim, senden ayrılanayım diyen yarım bulayım, yanımda kalayım. Dine senden ki, dilim sen ki. Edildi şinyalı, mehrimden kanayım.
dostum cennetim Allah'ım ayırmasın bizi Değişti yerde dedim dünyayı Cennetim gel mehribanım Sana döneyim senden aylanayım Diyen yarın kolayım yanımda kalayım Yine senden ki dedim sen ki Edildi şimyalı mehrimden kanayım Sana döneyim senden aylanayım Diyen yarın kolayım yanımda kalayım Yine senden ki dedim sen ki Edildi şimyalı mehrimden kanayım Senden aylanayım Diyen yarın kolayın yanında kalayım Dilesin min ki benim tenki Bırak çıkan bırak görmedim. Ne yapacağım malum dar rakyada dursun şu ekranı koyuyor ha. Hayır. Bunlar zakanlı görüntü tuttu. Hayır maalesef. Ha film düşman. Hani? Hala geldi hemen geldi. Hani? Ana. Yeni de orta pat. Siz sığmadınız ha. Vakti gül selam. Dilber. Geçelim. Bahadır Khan, siz kim? Kirman al bakalım. Bütün durum Allah şey. Evet. Hani başka var mı? Emme hala hemme kim var? Gelin hani. Var da. Gelen ben. Hani güzel çıkıyor ya çıkıyor tamam. Hatta bu Hani? Ay verek yallah. Hazırlama diyorum. Marka sakın. Bu da. Ben unuttuğumuzda da bir sürü var. Kim? Ya bu çekti de. Hayır, cumartesi içeri ya. Ha, beşte yetişiyorsunuzlar, beşte. Stay. Salata. Neyse yaparım. Buraya ya. Ay verek. Kolay mı onunla görüşürüz? Bak da kim yakın? Kolay mı? Kolay mı? Çok alacağız. Biz şuraya bak. İşte askerek. Oldu. Tamam mı? Uyum kurtardı. Hala. Hani bu tabi. Evet, seyirciler otursun, uyutunuz lazım. Yaklaşma. Yaklaşınlar. Bir beraber kazım kıynarca. Nikoları. Yok bana. Sizin de mi? Şunu da yapamam. Çok yaşa. Oturma. Hemen otursun. Sıçra otursun. Bir otursun. Tuzunu bak. Çay yapıyor. Arkadaşlar alın. Ortak çekin. Kağıdını akşam ansızı açmışlar. Ne son açım?
Avukat geçin de. Su koydurup İyi hocalar, şampanska karış, oturuyor da olma. Hani giye hoca olur, oğdan toslanırdan başlan hani. Ha canım. Ha bana. Hacıma kalmama doğum etken. Şeysin ha? Ver yok, ver. Kamera, terettir kamera, doğru. Yeni koşarsın mamanı kamerada. Başta bir kameranda. Bunlar kara koyup koyar. Yaparken bak koyun. Bu matvi kıza da kurun neydi? Baba şundan çıkarsalarınız salafandan çıkarırlar. Kulağınız alın kırtırınıza. Gülsaat mamam. Osman canımın gurbacını toplayın. Fatma Gül tutup yapıyor. Mamalar. Ay Türk mamalarına tazim vermiş. 3 maması oturttu. Canlı otur kız ben kurbalakım senin peynirden ne var? Şana bol gayret kılın. Bir şey Ma arka kameranı aç. Ha diye bir Kıyamam tazım versin. Ha kıyıyor. Kıyamam senin ben. Man. Oğlum. Bir ayıkan hadi. Ver iki üç gittik. Sadece kamera çektim. Man. Yine canımdan dedim. Tamam. Boldu kop yaşa. Oldu. Sağ ol. Kop yaşa. Boldu. Man. Lan bana boldu çok lazım. Fakat Man kaynasiga tazim. Mama kaynası. Mama kaynası gayam, oğul kaynası gayam, hamma kaynalar gayam ha. Fatımıza gelin salam edeceğiz. Assalam gelin salam. Kaynanasıga salam. Salam yana salam. Başta oturganlarga salam. Devam Geldi kırıldı. Man ineme kaynasiga salam. Katıp kaldınız. Boldu. Oğul, salamını kabul kıl. Kabul kıl. Kabul qilindi. Çok yaşadım. Boldu. Oturlar. Zıplanınca hadi kımıllayın. Kapatınızlar. Oldu endi hammalarına yakın düşecek ha. Ağızdan koy buraya. Barını bazar aylanar endi. Hadi tartışma sen bir konularına sedirin ha. Ya hadi bu ne oturup sana cibirin ha. Yok hayır o. Başımdan da çıkarmasın. Kızın tavası var. Ha kızın tavası var. Kiyodu. Davay, kim yaşıyor? Ağızları. Kim amma? Yaşıyorsan kim? Gül bakalım. Kim? Çay koyayım. Çay içmezsen. Hadi doysan toyluk başka mı? Ciğerini kurtar. Başka mı? Ben ağzı. Bu göz
Arkadaşlar kelin toylarken nasip olsa bugün kelin toyda oturgan bolsak endi alla toylarda otururlar nasip Arkadaşlardan yana bir angat yanar. Arkadaşlar ayta kan. Sözlerden kamera halası maçıyorsun. Ağızlarında can sağlık olsun, yurt bırakacak olsun, artık can bir yere falan olsa nasip olsa saçağın bereket alsın. Nasip olsa kendimizin hem ayakları düşümlü olsun. Kayınlar, kaynatasına, hemmemizde bir görevdalı kendinlerin biri olsun. Nasip olsa. Şu hakkı, şu kampanyalar hep Çinasay'da oturmak nasip etsin. Müdeyecilerimize hemen teşekkür ederim. Bunu bölsün, iğnesine, adasına, aynadasına bir bağlı kelime olsun. Ağzı birliğimiz hiç ayrılmasın. Saçağımız da böyle açık olsun. Çok koyduk başlığımız. Yok. Fatma. Fatma kızı. Artık canım ay bağlı var, altın tahtı var, gelinim bilen koşa karı. Nasip olsa çiçeğinin, akarının yedari var, kızı olsun, oğul olsun, nevara tüysün, civara tüysün. Kudaycan barış gelişikten hiç ayrılmasın. Ağayın kardeşler hemşe bile bak, durgunca sayıp. Nasip olsa sağ salamet memlekette var, toyumuzun üstünde devam koyalım. Amin. Acayipler sonra. Üçümüzlere ya ikincisine koyayım. Yalnız da kal. Arap varmış çok. Bir ara bize ara. Ne diyeceğim? Yaş şeyler Allah'ına dedik. Oraya da Onlardan arkadaşlar kelime bağlı oldu. Aslında İngiliz ve Beşiktaş'ın sürekli aldılar. Kaymasınlar hiç. Bir yaptan var. Oraya mı içeriz? Anızlar. Çok zor olsun da işte. Arkadaşlar da geldim. Böyle çürek var. Arkadaşlar çay tırın. Ağzlarında da sağlık olsun. Tadırtlara bastı. Arkadaşlar battı. Aynen. Endi kim aytar? Dur. Tamam. Başla. Hakan bilen çiçeğimden toylarının kutlu olsun. Çiçeğim bilen gelinimizden kuş şekersin. Hemşe şunday yaxşı günlerge katnaşayıp, kızı köp olsun. Bakıtlı maşgallarım bir olsun. Evet, sağ olun. Yine uğraşacağız, emret desin karnı. Ağızda sağlık olsun, salamatlık olsun. Artık bilen kelinim kuşa karısın. Nasip olsa ulu kızı köp olsun. Öray makamından uğulapamdan şular hemmesiga kuvancasın diye baktı, kuvanıp hemşe Hatice'ye ait tersin de hiç konu bulmadı. Ay kaçacağım. Ay diyoruz ay kaçacağım. Hayırlısı mı? Artıkça gelinler bağlı onlardan çıksa kuşa karınlar, ince manfillerle şunday olsun. Toydun devam Türkmenistan'da devam tutsunlar. Neresine mi kaçacağım? Akkamdan çiçeğimle baktığa hemşe toy kuşasın.
Ben bu tepeni öyle yereceğim. Burada ortalığa hallice bağlılığımızlar iyice mantıklanalım. Şunday olsun, sastahanlansın, indi boyuğa versin. Nasipsiz ayakla iyice ayağınızda şimdi gelin bu. İndiciler beşik dövlerde işte oturucular. Gelinin takası hem kaplar versin. Ben hoş geldin. Gelinin takası. Hoş geldin canım. Nasipse ciğerim bilen bağlı yaşa. Nasipse kendisiyle oğul kızlar olsun. Nasipse hemşe oynayıp geliverimle. Okuşlarına, işlerine rüveşlerimiz. Otana kız, yine de kız bu. Nasipse ciğerimiz. Sağ selamet olsun. Nasipse oğul kızdan köp olsun. Yengesi hem kaplarsın. Yengesi hem kaplarsın. Haldahan, Artacan baxtlı bo'linglar. Ilohim o'zlaringdan uni o'zib ko'payib, ota borgan joylaringda ota-ona, qaynota qaynonangizga qiz bo'ling. Ilohim Artajonam qaynota qaynonasiga o'g'illaridan kam bo'lmasin inshaalloh. O'zlaringdan ko'payib, o'g'illaringni, qizlaringni, Xudo xolasa o'sha ammam ham nevaralarini, chevaralarini, rohatini, huzurini ko'rib ko'rsin inshaalloh. Gulbahar ham kaplarsın son. Hammalaringni to'ylarga yetkazsin. Shu yerda hammamiz yaxshi niyat bilan yuribmiz. Hammamiz to'yga yetkazsin. Gulbahar ham masjid chiqamiz, o'tirgan yo'q. Birinchidan xush keldinglar. Hammalaring safolar keltiringlar. Mana Ortiqjon bilan Fardojonimni qo'shcha qarisin. Sizlarning o'g'illari, qizlari ko'p, hamisha başımız toydan çıkmasın. Birimiz men bo'lsin. Xudojonim hamisha vaqtini, taxtini bargan yerga baktı. Oğlu kızlı bulup nasip olsa bizdek kızlı atıp gelinler toy kuracaksın. Hemşe molçalık olsun. Rızkısını Xudojonim mol qilib bersin. Kelinlerge yaman, yaş jigitlerin vaqti açılıp uylanmaganlar, uylanganlar hep baxtli taxtli bo'lib yashasın. Hech biri-biridan kam bo'lmaydi. Xudojonim amin desin, amin. Ruşana kendine bir kaplar versin. Ablasının kulağı acıktı. Onda da cevap. Bachchachalar ko'p bo'lsin. Rahmatimdan bo'lchichim. Shularning baxtda quvonchsin, hamisha to'yib tilaylik. Oldu bunda. Bari Aliştay'ı kaplasın, bulam dayı da. Yok, kaplar ya. Kaplar mı? Ne kadar da kaplar? Ne çıkarmışsın bak. Biraz kısın. Bana da alıştı bırak. Görsün civo. Kulüp masküler para Tamam.
Vallahi çıkan yenilerim tavır. Ana. Alın. Aldım onu da. Getirenler kaytalım bakalım. Aldı ver. Özür dilerim. Ya yine bu lafı koyumuzu tutmayacaktı. Git. Katılım. Yetmedi, stela da vardır. Tam çıplak turist taklandı. Her tarafından paracak. Özüm boyaçı boyakların mesela. Biraz artık şöyle. Başla. Ayağımı tutma. Arkadaşlar bağıtlığımızda ince günlerde şunday gün olsun nasip olsa toylarda hem sağlamı ötközüp oraya mekan oğlanlarına şer keline şer olar ucurunuzda nasip olsa az öylemiz ayrılmasın akşama toyga verin Oldu mu? Güzel. Yaptın mı? Dostaysa kan Anzara yardık herhalde bağlı. Yaxşı günlerde qatnaşar. Alsın ben tilaklar. Sattaşlar açacağım kan filan. Anzar. Arkadaşlarım toyu batıl olsun. Kelimeden hoşça kalsın. Arkadaşlar Aldı onu da can sağ olsun arkadaşlar. Fatlı orada herhalde öyle nasip sayın dedi. Lava oturacak da Beşiktaş'larda az yiyecek. Vermez. Aldı. Altaydan sonra.
Ağzı. Aldı onda. Oyunuma bak. Böyle diye. Ama Oldu mu endi? Bir gezek. Hadi dua bırakın. Hamisha to'y tantana bo'lsin, nasib shu jiyanim bilan kuyovim baxtli salomatli bo'lsin. Hamisha dasturxoni enaga bo'yiga o'saversin, otasining enasining baxtiga sog' salomat bo'lsin, nasib bo'lsa ulug' qizi ko'p bo'lsin. Eng yomon kuni ham shunday kunlar bo'lsin, nasib bo'lsa yo'li ochiq, nasib bo'lsa o'qish ishlarida muvaffaqiyatlar tilaymiz. Neyken etkinlikler niyetlenmesin. Yollarınız açık olsun inşallah. Bana
Şunu aksattırıp dua bir son döndüreyim başına. Kim öyle? Bakın bize araba yıkırsa. Allah. Maşallah. Hemen kız kahve oynaydı. Orada gıcı da oynayın. Biraz şey olmuş. Han dua verecek. Azal durma. Gel otur. Hatasını çabası. Herkese. Alo. International ya. Ara. Tamam bir yarım da. Kamera hala. Sen ya yorulma biraz. Uzarak. Amin. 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 Aytqanız kelsin. Bahadır dua verdiler pagası. Amin. Onlar çok basınlar. Okuşlardan, seslerden, gözlerden, hamşa oynatılırsa, en yaman bilen şeyde günlerden olsa, yolların açık olsa,
Aldım bir ha. Aha. Endi senem bir Otangiz joyiga. qo'shqarim bilan qo'shcha qarsin. Xudodan hamma kulib turgan yuzlarni ko'rib yuraylik. Amin. Ilohim. Yo'llaringiz ochiq bo'lsin, baxtlaringiz butun bo'lsin. Yuzlaringiz yorug' bo'lsin. Topganlaringiz to'ylarga buyurib, o'zlaringizdan unib o'sib ko'payib, Xudo xolasa, borgan joyingizda baxt topib, qoshdek qotib yuring inshaalloh. Amin. Hammalaringiz xush kelibsizlar. Hammalaringiz bizga o'tingizlar. Hammalaringiz bizga. Endi qara, maqbul. Allah mesut etsin. Odamlar, eshitmadim demanglar. Ikkinchi boshqa qalbinga to'yi bugun yor. Xush kelibsiz azizlar, dasturxonda ne'matlar. Yeb-ichib o'ynab kuling, birga bo'ling yor. Yuzlarida pardasi, yig'lab turar onasi. Duo qilar dadasi, kelin kelar yor. Hamrohidir ibasi, tark etmasin hayoti. Duo bering babasiga, kelin kelar yor. İkisi başkan abiye. Hacı bizim kapıda. Olsun öyle. Ay gelin. Bir tarafı sağ olun.
Dünyada namert dosttan düşman yaxşı. Ilkinci.com Bugun geliyoruz
sevgilim sen bilen dünyani Ovadan bağıtlı yaşamak için sayladım men seni Bu sevgim kanatı sevgilim sen ne duyan mi Oturun. Dizlerine oturun. Otur. Hani? Dizlerine oturun. Dizlerine oturun. Nasıl yazın? Amma sıkmaya da Ammasi Fatma. Xalasi senam ki? Xalasi kesin xalasi. Hala amma. Fatma kesin amma kesin yazın. Gel Fatma. Amma otur. Çıksın. Oturun amma. Gel oturun. Asal yok mu asal? Asal koydun tamam. Koy asal koy. Asal. Asal özümüzde. Ha. Sındıra yapma. Aha. Ya bismillahirrahmanirrahim. Gelin kullamasın o İbrahim. Oğul İbrahim gelin kullamasın. Hammasını yap koy. Hammasını. Yok hepsi de yapıyor. Kaldırma hammasını yap. Bana ver. Böyle gelinle verine. Gelinle vereyim. Allah gelinimiz olsun amin. Kuyrukta gelin. Nasip kılın. Aynen kaynatlasın ha. Agayın ben maşallah. Biz birden aldık. Nasip olsun inşallah. Kulağımız bir basın. Gelir aşkına. Aşkına ben vereyim. Aşkına bir yok da iyi. Aşkına yaptır. Seyircek. Bizge çıksın ey. Gülekten biri anne. Ne yaptın bana? Videoçular hem çok Videoçular ama. Videoçular müsait değil de. Çıksın kayıtlı katlara. Çaksam selam. Var mı? Lan. Şunu arkada uzatı var, katı var. Bir tarafa katı var. Sen söyle canım ben kız taraftayım. Aman. Ya sen kız tarafı mı? Şimdi ol taraf koydum. Tamam ben de utma baba. Aynen bu taraftaydım. Dua versin de. Hala dua kın. Olay bakar dolar kullan. Kelim bilen koşa karıp nasip olsa kelimizin ayağı düşümlü olup nasip olsa bağışlı olsa ulu kuzu köp olsun. Yine atasıga kayına kanıta hammamızga bir yaxşı kelin yaxşı köylerin biri bolar nasip olsa. Yalnız. Aslında göstereyim biz. Çaydanızda çay. Dört kişi de Bas.
твоих снах ничей, и наяву сам не свой. Когда с тобой каждый день, каждый час горел звездой. Ты знаешь, я люблю тебя всю, люблю с тобой мысленно, и губы близко так. Постой, я умоляю, хочу я всю до краю. Мы так неосторожно летим над землей. Скажи просто 3 слова, и я поднимусь снова. Буду дальше гореть для тебя яркой звездой. Я чувствую твое дыхание и капли на твоей коже. Ты мое главное желание, и знаю, скажешь, невозможно так. Ты моя страсть, ты мой дом, внутри меня постоянно. Когда ты рядом, я живой, а без тебя мне так странно. Стой, я умоляю, хочу я всю до краю. Мы так неосторожно летим над землей. Скажи просто 3 слова, и я поднимусь снова. Буду дальше гореть для тебя яркой звездой. Скажи просто 3 слова, и я поднимусь снова, чтобы дальше гореть для тебя яркой звездой. Qo'zg'alsana asta. Chaqalayib turardi. Qo'zg'ab. Bu yaxshi emas ekan. Ya kelmetin, ya bilmedin ya. İç yaşını aladıtın etti bu. Hadi konuş. Çıkar. Çıkar sayın bu. Kechga olur. Ya. Başta qalan kutardi shunda. Kechga emas. Ayta qolsatlasna. Ya bu videoni Hozir ortashda Batlan nasib bo'lsa kelin bilan qo'sha qarinizlar. Endi yillar beshiktalarida o'tirmoq nasib. Hozir. İnşallah. Aydan, diyorsun. Do'sti, Evet, işsin. kelinin do'sti aytchasdan qani? Mısır bilen Lenek hikayem aytırım. Başka bir aşinası üstünde açsın. Hozir asbisa to'ylarni bo'layotgan kun asbisa savm o'tkazib qo'shga qaramizlar. Sağlıklılar. Lenek sinema tukası. Ayt aka, ne var dinlersen? Bak kakırda iki dur. Olmayın yenge canı çocuk. Ana. Oldu. Endi akşam oytam falan. Endi başka aşinalar o'ta qayrınızlar olmasa isterseniz.
want. They are jealous of me. I do what I want when I want. They are jealous of me. I do what I want when I want. They are jealous of me. I do what I want when I want. They are jealous of me. See you later, I'm about to blow this.
Qanday yaxshimi? Ramazan değil mi? Abi alamam şimdi. Şu biraz geri alayım ama sen idare et abi. Sen burada çalışacaksın mı? Anlıyorum abi.
Benim adım öyle oldu. Yine kıtlar tuttu.
gözlerim ya senin hayranım Bezenip saylanıp geldi yüreğim Yaka yaka koymadım gözlerim oynadım Gel beni aynalıp geldi yüreğim Men perişan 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 gönlüm sana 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 Ey meleğim gönlüme sayla gönlüme sayla Durun elimde gülleri sayla gülleri sayla Min hasta bimarım ekmeğim manım derdim dermanı senin Baka baka gözlerim yar senin hayranım Bezenip saylanıp geldi yüreğim Yaka yaka koymadım gözlerim oynadım Gel beni aynadıp geldi yüreğim Men perişan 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 gönlüm sana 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 Toshkentda bugun yomg'ir yog'ar Taksida bir ko'z nega yig'lar Qayerlardan keldi dildor
sen kalbi bunga Tamashaşasan Gapga yakabir Tulup toşasan Her kim to'liga Bitkani bilan Sevib sevib Baxtli yashasan Ko'rmas olmay Shirin bo'larkan Yarim oy bir kun To'ying bo'larkan To'ygacha sevgi Bu arzu havas Haqiqiy sevgi Keyin bo'larkan Qirmizi olmay Shirin bo'larkan Yarim oy bir kun To'ying bo'larkan To'ygacha sevgi Bu arzu havas Haqiqiy sevgi Keyin bo'larkan To'ygacha sevgi Bu arzu havas Haqiqiy sevgi Keyin bo'larkan Qirmizi olmay Shirin bo'larkan Yarim oy bir kun To'ying bo'larkan To'ygacha sevgi Bu arzu havas Haqiqiy sevgi Keyin bo'larkan Baxtiyorlik to'yda. Baxtiyorlik to'yda ikkidan shoygo bo'lur, yor yetti yormasligi, do'stlarimiz shod bo'lur. Kim to'raqo'rg'onga o'xshab sevsa, kelin boshqa o'rmonda shiringa misol bo'lur. Assalomu alaykum, qadrdonlar, xushkelibsizlar, qadrlagan qizlar. Yelkanlarga qizlarga yo'llanmalarga ehson, shukronlar bo'lsin. Hurmatli Azizbek Mo'minlarga Fotoğraflar karşılayacak.
Hurmatli aziz mehmonlar, aziz qadrdonlarim, ana endi urf odatimizga binoan kelin salomlarga tomosha qilamiz. Amma xolalar, onajon, adajonlar, qolaversa opa-singil aka-ukalar. Muborak bo'lsin. Salom salom yor yor, kelin salom yor yor, Avval Xudoga salom. Hareketli. Nadalarga muborak bo'lsin kelin salomlar. Amma qolalarga muborak bo'lsin. Akalar bolalarga muborak bo'lsin. Bugun xassiyatlarimizda kelin salomlar uchun katta rahmat kelinimizga. Endi kelin po'sha ushbu oqshom kuyovjo'ralar qolib ketdi. Kuyovjo'ralarga bitta salom berib qo'yasiz. Sochin qiyshiq qaragan, qizlar o'tsa qaragan. Kuyov bolamizga zo'r do'st bo'lgan kuyovimizning oshnalariga muborak bo'lsin, oshnalar. Kelin salomlar muborak bo'lsin. Kelinimizning dugonalari borlar, kelinimizning dugonalariga ham bitta salom qilib qo'yasiz. Atlas ko'ylak kiyganlar, chiroyda o'rin bermaganlar, kelinimizga dugona bo'lganlar, kelinimizning dugonalari muborak bo'lsin kelin salomlari. Muborak bo'lsin. Ana endi kelin po'sha kuyov tomonga qarab olasiz. Yigitlarning sardori, kelin po'shaning xaridori. Chiroyda ham barkamoli kuyov to'raga salom muborak bo'lsin. Budroz xassiyatlar ostida. Muborak bo'lsin. Baxtli bo'linglar qo'sha qaranglar. Otabek, o'z nomimdan aziz mehmonlarimiz nomidan iltimos qilmoqchiman. Marhamat tanlab sevgan yoringizning yuzdagi to'y niqobini aytsangiz, kelinimizning oy chehralarini ochib qo'ysangiz, aziz mehmonlarimizning gulduros qarshilari bilan. Rahmat. Hurmatli do'stlar, aziz mehmonlar, endi davramizda ozgina kengroq ochamiz. Kelinlar kuyovimiz sizlar hamda bizlar uchun atagan raqs dasturlar bor ekan. Hammamiz birgalikda kelinlar kuyovimizning raqs dasturlariga bar soziga chorlab qolamiz. Родные для молода жёны белотани. Chiqani ketdik, to'ydan boray bo'lsin. To'y yo'lashsin bo'lsa. Yana bir yaşlarımızga rahmat qilamiz. To'ydan muborak bo'lsin. Настал час, близко сказки для нас, покупные друзья. И рядом ты, любовь моя, позволяй себя прижать своими светлыми назвать. Нам выбирать, нам выбирать, тебя любимая назвать. Ты свободен, моя любовь, моя невеста. Не прячь солнце для меня, не белый свет. Ты я
biz bilan qo'shib qaraymiz. Assalomu alaykum. Alloh yoshlar maqulingizdan. Bismillah. Скажи мне, вдвоем, жить нашу счастье проживем. Любовь помни мне дана, была вместе теперь жена. Здесь вместе нашей мечты, плату мерцаешь ты, идешься ты, клянусь я, что будем вместе навсегда. Твои мечты не земной, ты снова моя любовь, ты снова моя любовь, моя невеста. Нет солнца для меня на белом свете. Тебя любить, с тобой жить я не стану. Твои мечты не земной, я Gulduros Qarchi chalamizdan keladigan uchun hamda o'zlari uchun tanlagan to'y dasturxoniga taklif etamiz. Keladiganimiz uchun atalgan ushbu oqshom vaqt hamda ta'rif kurslari sizni kutmoqda. Hey! Başlamakta bir to'ydan boray bo'lsin, to'ylar bo'lishsin deymiz. Yana bir marotaba assalomu alaykum xonimlar va janoblar, nurdan-nuroniy otaxonlarimiz va mehrlarni daryo onaxonlar. Lobar opa-chiqlarning opa-singillar, hamda zabardas bahodir aka-ukalarimiz, Allohimizning davomchilari, aziz farzandlarimiz va barcha mehmonlarimizga azizlarim xush kelibsizlar. Assalomu alaykum deb qolamiz. Xushvaqt bo'ling. Hamisha hammavat bo'ling. To'lib to'kilmang, olib oldirmang, ilohim aslarim xataringizdan kam bo'lmang. Har bir insonga mana shunaqa ezgu kunlarni, to'y tantanalarini Allohim nasib aylagan bo'lsin. Yurtimizdan, vatanimizdan, aziz Turkmaniston vatandoshlarimizdan azizlarim, mana shunaqa ezgu kunlar, to'y tantanalar armasin deymiz. Hurmatli do'stlar, aziz mehmonlar, ushbu oqshom ko'rib turishingizdek, o'zining yaxshi xislatlari, o'zining yaxshi fazilatlari bilan elimizda, xalqimizda katta ot avroydan foydalanib kelayotgan sulola Toshboyevlar sulolasida katta to'y tantananing guvohi hamda azizlarim, to'y tantanaga o'zimizni hissamizni qo'shtirgan paytimiz bo'lib turibdilar. Ya'ni Ibrohim akamiz hamda o'g'il keldi yengamiz, jondan shirin bo'lgan farzandlari Ortiqbek. Qolaversa ularning shundan boshlab umr o'rtoq bo'lajak go'zal va betakror kelinimiz Xolidaxon kelinimizning baxtli kechalar nishonlari ekanlar. Yoshlarimizga omad va baxt, sihat salomatlik, hamisha har doim yo'llari farovon bo'lmoqni, hayotlarida azizlarim baxtli baxtiyor bo'lmoqlarini, qolaversa sevib farzand bo'lmoqlarini tilagan holda, avvalambor kelinimizning mehribon adalari, kelinimizning mehribon onajonlariga to'ylar muborak bo'lsin deymiz, kuyov muborak bo'lsin deymiz. Ota akamiz hamda Gulbahor yengamiz xonadoningizda mana shunaqa yaxshi kunlar, bazm jamshidlar arimasin deymiz. Mana shu fursat, mana shu kungi oqshomimiz, go'zal kechamiz. Albatta azizlarim, xalqimizning to'y tantanalari, yaxshi kunlari duosiz bo'lmaydi. To'y boshlarimiz qolaversa keksa insonlarimizning duolari bilan, Bismillahirrohmanirrohim deya, shu istaklari bilan bazm jamshidimiz boshlanar ekan,
Bugungi oqshom mana shu urf odatni yerga qo'ygan holda keksasi bor hamning parisi bor deganlardek kechamizni yosh boshlar, yosh kichiklar degan maqolga rioya qilib to'y davrasiga kuyov bolamizni paxta akalarni katta mamnuniyatlar bilan chorlab qolmoqchimiz. Ortiq kuyov bolamiz hamda Xolidaxon o'rningizdan turinglar, sizlardan iltimos. Paxta akamiz to'y boshimiz ushbu oqshom to'y boshchilik zimmasini o'z boshiga olgan. Ustoz akamiz desak mubolag'a bo'lmaydi. Bu akamiz biz uchun juda ham qadrdon. Qolaversa ham do'stimiz, ham ustozimiz omadini vaqtini bersin. To'y tantanaga bosh qo'ytirdilar. Bitta biroz qarshi chaygan insonning qo'lida dard ko'rmasin Paxta akamizga azizlar. Ustoz assalomu alaykum. To'ydan muborak bo'lsin. Xush kelibsiz. Salomingizdan, oilangizdan mana shunaqa ezgu kunlar hech qachon arimasin deymiz. Marhamat. Salam hurmatli mehmonlar, ortiqchaning qo'ydishi. Salam ediniz, gelinimizin yoldaşı. Geldiniz siz bu umutla, yaşlarımızın durmuş toyun. Toyumuz xas, qo'l geçsin olsun aydın toy. Geliptirler köp mehmonlar. Buncalan durmuş toyunu, toy mukamı santasın, bütün levap boyun. İbrahim Ağa Elmudam. Belet bolsun boylarımız. Bugün ulu toy tuttunuz, kutlu olsun toylarımız. Salam hurmatlı mehmanlar. Şu toyumuza gelen aziz adımımız alıp. Birinciden dinlerinize Allah razı olsun. Bizi çağrılarımızı kabul edip toyumuza geldiğiniz için. Toyumuzu da açık ilan ederiz. Toyumuza başlayabiliriz. Teşekkür ederim. Hurmatli mehmonlar, el chaqparning ulu Tangri yalqatini aman başkan devletimiz ziyada olsun, sizin mo'jamizda mashqalarimizda umid kunlari buyuk Tangri nasib eylesin. Hurmatli do'stlar, aziz mehmonlar, mana to'y boshini somondan hammamiz ko'rdik. To'y tantanamiz chiroyli hamda shodiyon fursatlarda ochiq deb e'lon etilar ekan. Ana endi kuyov bolamiz hamda kelinimiz o'z yili uchun tayyorlangan to'y dasturxonida o'tiribsizlar. Noz ne'matlardan olinglar, omad sizlardan hech qachon ketmasin. Qo'shiqlaringiz serfarzand bo'linglar, o'tiringlar yoshlar. Bugungi oqshom sizlarniki, to'y tantana sizlarniki. Qolaversa bugungi eng bir ezgu kunlar sizlarniki bo'lar ekan. Hayotida faqat mana shunaqa to'y tantanalarga ba'zi ishlar yetilsin deymiz. Hurmatli do'stlar, aziz mehmonlar, ushbu oqshom barchalarga to'y mobaynida yoqimli ishlar, yaxshi kayfiyatlarni tilab, navbatda to'y nomlariga sara qo'shiqlarga beramiz. Hammamiz bilamiz, to'y tantanalarimizning go'zalligi san'atkorlar, qolaversa sozandalar bo'ladi. Ushbu oqshom sizlarning xizmatingizda avvalambor to'y tantanamizni necha asrlarga esdalik qoldiradigan video muhandislarimiz, Adam Production studiyasining ajoyib video operatorlari hamda Adam Production studiyasining ajoyib rahbari Muash do'stimiz xizmatingizda o'tiribdilar. Adam Production spasibo ma'lumotlayman. Hamda azlarim karnay surnaylar bilan to'y tantanamizga chiroy ovoz berib turgan do'stlarimiz, davlat do'stimiz hamda Murat do'stimizga taqdir rahmatlarni aytamiz. Ushbu oqshomimizni ajoyib kuy-novalar bilan, sara qo'shiqlar bilan, qolaversa ajoyib taronalar bilan bezab turgan. Elimizning xalqimizning kulbuli, Shaboz xonandamiz, serqirra ijod sohibi, o'z sohasining yorqin yulduzi, o'z sohasining zo'r mutaxassisi Shobahram Umbarov va Shobahram Umbarovning ijodiy guruhi xizmatingizda bo'ldilar. Yo'llarda hamma masalada istiqbolli xonandamiz, ustozimiz desak mubolag'a bo'lmaydi. Serqirra ijod sohibi Shaboz xonandamiz Sayraxon Eshmirova to'y tantanamizga o'zgacha go'zallik hamda sozandamiz, ustoz akamiz Atamron akamiz o'zining ajoyib sozlari bilan kechamizni tayyorlagan ekan. To'y tantanamizni chiroyli hamda azizlar chorlayapsizga majlis kafolatimizni albatta sizlardan yaxshi kayfiyat, chiroyli tarslar bo'lsa. Navbatda to'y nomlariga saralashlarga beramiz. Yuzingizdan kulgu, chekmangiz hech qachon tabassumlar Evet, hammalar Onamotining yo'l kelganda bo'ldi. Ovul bilan qobil o'ra qardilar. Yetimlar boramiz.
olmasa kalem. Bugün seni juda sog'indim. Hasatimga dengizlar guvoh, osmondagi yulduzlar guvoh. Sog'inishim bo'lsa-da gunoh. Bugün seni juda sog'indim. Sog'indim vasolingni, sog'indim jamolingni, sog'indim hayolingni, hayolingni, sog'indim, sog'indim vasolingni, sog'indim jamolingni, sog'indim hayolingni, hayolingni, sog'indim. Bugün seni juda sog'indim. Sochlaringni ucharar shamol, kelarmidi sinarman xayol. Sozimgina ey sohib jamol. Bugün seni juda sog'indim. Sog'indim vasolingni, sog'indim jamolingni, sog'indim hayolingni, hayolingni, sog'indim, sog'indim vasolingni, sog'indim jamolingni, sog'indim hayolingni, hayolingni, sog'indim. Aracingni hech qo'ymasang ham, asabimni ko'p o'ynasang ham, qo'limni hech qo'ymasang ham, bugün seni juda sog'indim. O'jarligingga kelligingni, jinnilarcha tilbarligingni, hatto o'sha qaysarligingni, bugün seni juda sog'indim. Sog'indim vasolingni, sog'indim jamolingni, sog'indim hayolingni, hayolingni, sog'indim, sog'indim vasolingni, sog'indim jamolingni, sog'indim hayolingni, hayolingni, sog'indim. Mana shu qo'shig'imiz opalarimiz singillarimizni hurmatish, ayollarimiz hurmatish marhamat. Türkmenistan ayollarımızı hurmatish marhamat qo'shig'imiz. Ayolni hurmat qil, ayolni sevgin. Har kun sovg'alar, har kuni gul bergin. Dunyolar kerakmas, chin mehr bergin. Ayolni aldama, aytmagin ertak. Ayolni sevadi haqiqiy erkak. Ayol ona, opa, singling. Chunki halolingdir jondan yaxshi ko'rgan ona qizingdir. Ash'arni qilmagin ermak. Ayolni sevadi haqiqiy erkak. Farishtalarni qilmagin ermak. Ayolni sevadi haqiqiy erkak.
Yoshlarımızı intibat ediyor, zaman ayırıyor onlara. Hadi! Hey, hey! Güzel, ay ay din güzel. Kanatlarım seyken güzel. Git katarman beni güzel. 30'dan aşık boramam. Çatandan girip düşkende. Saçımga akıllar düşkende. Olamam. Düşkende, 30'dan aşık
boraman. Kalbimde gepli boraman. Malacınız basıp boraman. Hayat tutup boraman. O kızdan aşık paramam. Hoşlanın canım para bu. Açık kalbindeki yarattır. Aşkıyla adımın atadır. O kızdan aşık paramam. Aile soğanı ben yanımam. Kalbimde gepli paramam. Malacınız basıp paramam. Hey, tutup paramam. Yaki başkanımızlar şu. Aleyküm selam. Yaşlarına gebatık yanakta. Rahatladı şimdi sırada. Tema bulup gittin ulfatta. O kızdan aşık paramlar. Şakanın götür kendimi varmata. Zafaların köke gittin mata. Dokanega uyanama ben şakta. O kızdan aşık, o kızdan aşık, o kızdan aşık paramlar. Aldı canım ben oynadım. Satıcıda çok değil adam. Sevgilin yaşakları bulan. Çetilerge ben coynadım. Parmak suyun kızlar uçuyor kadar. Eller. Gitsinler. Hadi yaşayalım. Şıdır şıdır sular otar. Bakalım arkada. Kızlar içi gölge yapar. Aynalarız aynada. Aynalarız uyku
şey. Avucuda arasını gel kömür koysam. Sırtını belgeden yaralandım. Hadi bakalım. Aşk, bravo, siz
Başlamışım. Sinek, ska. Eller yaşlarımız ki. Hadi. Eller. Bakın Sen
Mana şurada paylaşmamız sizler için dostum aytib beradi. Bir dostum var eslatedim bana.
Şenlaşıp cikir cikir tanıysan Şen başka çekerek şırmadan Doğrusu nedenliğini bilmeden Sen yanımda likir likir oynaysan Hazırlaşıp cikir cikir tanıysan Şen başka çekerek şırmadan Doğrusu nedenliğini bilmeden Madalar küte tak İstanbul'dan mısın? Çırağın başkaca sen kız aydan mısın? Madalar küte tak İstanbul'dan mısın? Çırağın başkaca sen kız aydan mısın? Süre süre! Teşekkür ederim güzel. Hadi yaşlı oynayayım mısın? 15 numaralı matematik. Hey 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 hey! Sık sık hey! Yoldan iken suyganın Havasını hoş buldum Can ben artık severdim Endi bağrım taş buldu Akıl bozkın uyganın Taşlar gitti zermanı Susuz kaldım alganım Naham dedim ayrıca Çağımızdan atıp gitti Yar yar bilen girdayım Navuzumda hoş demezdim Arıp koydu cılmayım Onga baklar yaraştım Men dert bilen güreştim O sevgisin almaştım Men sevgiden adaştım Subhanakallah hadi Eller Sen şekerle birlikte Yaşlı oynayımızı Hey! Aslında ay yıldız kanca sana Derdim şunca aslında ay yıldız kanca sana Derdim şunca açılmadan Alır bunca yaktıymadım Malır bunca açılmadan Alır bunca yaktıymadım Malır bunca Gittin durmayı sen kedi sattın Sen beni aldın saçını astın Gittin durmayı sen kedi sattın Sen beni aldın saçını astın Yaşamayın Bahçeye gelin parmaklarım Sıra sıra birlikte Bakayım ona duymayın Kaçkan bak kolum ona Dayan sevgilim dayan Sana git yanım yaman Sarılıp ömür deman Yolsan Ayan sevgilim ayan Dertlerine sen ayan Asırlarla mislegimin uyan sen Dayan sevgilim dayan Sana git yanım yaman Sarılıp ömür deman Yolsan Ayan sevgilim ayan Dertlerine sen ayan Asırlarla mislegimin uyan sen Hareketli Hey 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 Konuşmazsa oynayamazsa Hey hey Stop Gören bana basın Asmanda kuşlar uçganda Sağlık kelgen çolarda Hafız koşuğun aytkanda Yıllarga hem yıllarga Güzellikte oyun kızı Şuhliklarda soyun kızı Bular ikenli kuydur bacan Kuydan digen joyun kızı Tam boşaşmazsan birlikte Tebrik ederim aslanım Shake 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 Golan boya dostlar
Biz kızlarımızga fotoğraflar. Degan insonlarimiz kerak bor. Hurmatli do'stlar, endi yerlarimizda o'tirib olamiz. 5 daqiqa tanaffus qilamiz. Undan keyin kechamizni yanada ajoyib taronalar, sho'x sadolar bilan xudo xolasa davom ettiramiz. Chiroyi olamlarga ketgan chiroyli qizlarimiz hamda zabardast aka-ukalarimiz barchalarga katta rahmat qilayotgan xizmatlaringiz uchun. Qilayotgan xizmatlaringiz ilohim to'y sohibalaridan sizlarning ham yaxshi kunlaringizda qo'shib bo'lib qaytsin. Royal Best düğün salon personel rica ediyoruz. Işıkları yapalım abi. Hazır hurmatli do'stlar, ushbu oqshomimizda juda ham chiroyli raqsga tushgan mehmonlarimiz ko'p bo'ldi. Mana shu yerda prizlar qo'yilgan, ammalari, qolaversa xolalaridan hamda singillaridan prizlar bor. Mana shu prizlarni egalarga qo'shiramiz. Undan keyin kechamizni yanada ajoyib taronalar, sho'x sadolar bilan davom ettiramiz. Kuyov bolamizning ammalariga katta rahmat. Fatma opa hamda Hajja opamiz prizlar uchun Guldiroz Qarsachalarimiz hamda Ulbek singillariga ham rahmat prizlar uchun. Priz oladigan mehmonlarimiz, chiroyli raqsga tushgan insonlarimizni to'y davrasiga chorlaymiz azizlarim. Bahodir qassob otidan ham priz qo'yilgan musulmonlarga albatta qo'shiramiz. Begit jiyanlari hamda azizlarim ushbu oqshom narxa ammalari Nilufar jiyanlardan ham bor ekan 4 ta ro'mol rahmat bergan prizlar uchun. Priz oladigan mehmonlarimizni davramizga chorlab qolamiz. Baxtigul, Nodira hamda Kenjaxon, Jamila, Zulexa, Sarvinoz, Nilufar, Roman do'stimiz hamda Amongul, Komil, Bahar, Jamxur, Sharofat opamiz Xudoy berdi va to'y davrasilarga muntazir nomi tutilganlar chiqib prizlaringizni olasiz. Ajoyib sozlar ostida qo'llab quvvatlaymiz. Qani ketdik, ajoyib sozlar bo'lsin. Nomi tutilganlar davramizga. Ammalar iltimos prizlar qo'shiniga ammalari. Hay hey hey. Fatma opa, Hajja opa yordam beramiz, yordam bering prizlarga. Rahmat. Hey hey. Akbar, Zevargul, Nazar Ramazon, Ahmet, Sayyoraxon xonalari, Narxon xonalari, ammalari ham bor, Rustam tog'alari. Sizlarga priz muborak bo'lsin. Maya do'stlar ham bor ekan, sizlar bilan beklaylik. Salom do'stlar bor ekan. Salom opa, siz ham davramizga kelmoqingizni iltimos qilamiz. Rustambek tog'alari, sizni ham davramizda tutib qolamiz. Ushbu oqshomimizda nomi tutilganlar davramizga kelib prizlarni olib ketasiz. Ajoyib sozlar ostida qo'llab quvvatlaymiz. Qani ketdik. Prizlarga kelganlar Salom opamizga priz bering. Salom opa.
Baba, Hachopa qoldimi? Priz oladiganlarimiz. Bor, hali hech kim davramizni tark etmaydi. Endi kim chiroyli raqsga tushsa, o'zingizlar qarab turasizlar, davramizda berasizlar. Maylimi opajonim? Bahodir Qassobdan Musur do'stimizga 50 lira priz bor ekan, Musur. Davramizga kelib bitta raqsga tushsangiz, mana shu 50 lirani olib keting. Ajoyib sozlar ostida qo'llab-quvvatlaymiz. Musurbek, keling do'stim. Chiroyli o'ynashingiz kerak. Hadi do'stim. Hurmatli do'stlar, hozir prizlarga aziz insonlarimiz chorladik. Endi o'zimiz ham qarab turibmiz, kim chiroyli raqslarga tushib turibdi, kim yaxshi o'yin o'tiribdi. Mana shu stoldan mana shu opamizni hamda mana shu qora ko'ynakdagi singlimiz hamda sizni opa davramizga chorlaymiz. Iltimos bitta raqslarga tushsanglar, biz shaxsan guruhimiz nomidan sizlarga priz bersak. Uchalangiz kelinglar iltimos. Shohromaga ajoyib sozlar bilan qo'llab-quvvatlaymiz. Hachopa, Fatbopa. Mana shu opalarimiz singillarimizga priz beramiz. Kelinglar. Iltimos. Iltimos opa, iltimos kelinglar. Qani, chiroyli raqsga tushmasinlar. Hey, hey. Qani. Muborak bo'lsin. Hey. Rahmat. Rahmat. Hurmatli do'stlar, hozir shu yerda do'stlarga samimiy tilaklarga navbat beraylik. Kiyo jo'ralarimiz hamda kelimizning dugonalari davramizda borlar. Kiyo jo'ralar, kelimizning dugonalari marhamat to'y davrasilariga muntazir, yaxshi niyatlarga, samimiy tilaklarga davramizga kelmoqlaringizni iltimos qilamiz. Kiyo bolamizning Ortiqbekning do'stlari hamda Xolidaxonning dugonalari. Sizlardan iltimos, vaqt Xolih aka, vaqtimiz saqlamasdan kelinglar kiyo jo'ralar. Ajoyib sozlar bilan ushbu oqshomimizni yigitlarimizni hamda qizlarimizni to'y davrasida kutib qolamiz. Yigitlarimiz, kiyo jo'ralar, kelinimizning dugonalari, ajoyib singillarimiz to'y davrasilarga muntazir. Marhamat. Do'st bilan obod uy, garu bo'lsa bayrona ham. Gar do'st qadam bosmas ekan, bayronadir qo'shonay ham degan ekan azaldan xalqimiz. Kiyo jo'ralar hamda kelinimizning dugonalari to'y davrasilarga muntazir. Mayli, kiyo jo'ralar hamda kelimizning dugonalari yaxshi niyatlarni so'ngga qo'ygan bo'lsalar yoki shaxsan o'zingizlar aytmoqchi bo'lsanglar, she'rda taklif kelib tushdi, kelimizning onajonlari davramizda ekan. Kelimizning onajonlarini davramizga chorlab qolmoqchimiz. Kelimizning ayasi, mehribon onajonlari davramizga kelmoqchizni iltimos qilamiz. Ona, assalomu alaykum. Xush kelibsiz. To'ydan qora bo'lsa onajon, omadingiz vaqtingiz bersin. Hozir sizni ko'rib o'z onamizni ko'rgandek bo'ldi. Iloyim mana shunaqa yaxshi kunlardan arimasin sizni. Kelinimiz juda ham baxtli qiz ekan. Juda ham baxtli kelin ekan. Rasmlarni so'ga qo'yamiz. Kuyov bola kelinimiz rasmga tush, iltimos, rasmga tushmanglar, davramizga diqqat qaratinglar. Kelinimiz juda baxtli inson ekan. Onasi yonida turibdi azizlar. Qo'ng'iroqni qilib qo'yamiz ayamizni. Halol so'raymiz. Bu kechamizning farishtasini onajoni yonida. Erta safarlab duolar berib ishga uzatadilar. Onalarimizga bitta qarsak chalib qo'yinglar azizlarim. Shularning bitta duosi azizlarim. Bitta duosi bir qop oltindan ham qimmat emish. Bir qop oltin nima ekan onajon? Sizning duongiz umrimiz, baxtimiz hamda chiroyimiz, asalmandimiz. Yaratganim o'zing bering jon. Orzularim ro'yob bo'lguncha onamni sog' tut, meni ham omon. Men onamni rozi qilguncha. Fursat o'tib ketmasdan burun, sochlariga oqlar tushmasdan burun, onam qarib qolmasdan burun. Onamni sog' tut, meni ham omon. Men onamni rozi qilguncha. Onajon bir zum yoshlikka qaytgim keladi. Yopgan nonlaringiz yegim keladi. Hech bo'lmasa bir safar allangizda eshitgim keladi. Onamni sog' tut, meni ham omon. Men onamni rozi qilguncha. Onasini yaxshi ko'rganlar qarsak chalib qo'yinglar iltimos. To'ydan muborak bo'lsin. Alpomushdek kino muborak bo'lsin. Ortiqbek yaxshi yigit, zo'r yigit. Vaqtlari o'ngsin ilohim.
nevara, chevara, kevaralarning qizil holatini ko'ring. Marhamat, yaxshi niyatlaringiz. Ular uchun duo qilaman. Sizlar duolaringiz uchun. Eng muqaddas so'z. Shu so'zlar orqasidan shularga baxt tilayman. Umr o'ssin, yil qatori bo'lsin. Kelin tinchligini bersin. Yilning ichida shularni abriylar, ulug' qizlar, er farzandli bo'lib yurganlarini qaynotasi, otalari, el xalqlariga juda joriq bo'lsin. Kelinlarga hammasiga minnatdorman. Biz tezarlab kelganlarga Alloh rozi bo'lsin. Hammalar xizmatkorlarga da mindan-bir rahmat. Yoshlarimiz baxtli oila bo'lib yetishdi. Guldiroz Qarsachalamizga iloho amin. Duolaringiz mustajob bo'lsin. Ustoz, siz ham keling. Hajja ammalari, Fatma ammalari sizlar ham kelinglar. Ustoz, assalomu alaykum. Fatma opa, Hajja opa kelinglar. Assalomu alaykum ustoz. To'ydan boray bo'lsin. Boya aytib o'tganimizdek, rasmga tushib olinglar. Undan keyin davramizga diqqat qarataylik, iltimos. Tamam ablacığım, resimleri bekletelim lütfen, biz çalışıyoruz. Aka, to'ydan boray bo'lsin aka jonim. Kelin muborak bo'lsin. Ammam keldi, hammam keldi dedi azaldan xalqimiz. Aka, siz ham shu yigitga adadek qo'ytiribsiz. Chunki uning dadalari sizga adadek qo'ygan. Bitta Guldiroz Qarsachalamizga rahmat xizmatingiz uchun to'ydan boray bo'lsin. Yaxshi niyat aytasiz ustoz. Sevgi sen kudretli şahit hasret. Periştemin yağda yaradın sen mi? Ya olmasa toza beton tümlükten asmanı sevildirirdin sen. İnsan kalbini göz yağdır. Kâ sündürüp kâti oğlunu ölçürüp. Bak şirinin deyip dağları yarıp perhadın bağını Mecnunmuş koluna tapmandırma. Şol dinle çöllerde çekti armağanı. Selviğini ağladım aşıktım abi. Sayadım yolunu uğradın sen. Şahir bülbül bulup söyle gülüm. Niçin yalkamadın bağıtın bulunu? Mingliden ayırıp bağıtın bulunu dengesine yar edin sen. Sevgidir artık can durmuşumda. Tapışmak suyudur ayrılık ağacı. Ağacısız tiken yok. Gülüş bunda sayıramadık bilbelini. Qarsachalamizga bunday munosabat To'y qutlu olsun, batıl olun aslında. Rahmat akajonim, omadingiz bersin. Saodat yanga keling. Endi yanga deb o'tirma, uzr akajonim. O'zbekistondan kelgan mehmonimiz ekan Guldiroz Qarsachalamiz mana shu insonimizga to'ydan boray bo'lsin. Assalomu alaykum. Hurmatli mana shu yerda ishtirok etayotgan aziz mehmonlar, taniganlarim, tanimagan qarindoshlarim, jondoshlarim, qondoshlarim, hammalaringiz xush kelibsizlar. Mana shu to'yning sababchisi jiyanim Xolidaxon bilan Orturjon. Sizlarga uzun bir mutlu mas'ud yo'l tilayman. Hayotingiz har doim bemuborak bo'lsin. Nimaiki niyatlaringiz bo'lsa, orzularingiz bo'lsa, mana shu hayotda har doim ota-onalaringiz duosi bilan amalga oshsin. O'zlaringizdan ko'payib, o'g'il, juvali, o'g'il qizlaringiz bo'lsin. Xolidaxon qizim, qaynona qaynotangiz uyiga kelin bo'lib emas, qiz bo'lib boring inshaalloh. Orturjonim qaynota qaynonasiga o'g'illaridan kam bo'lmasin. O'g'illari qatorida xizmat qilsin. Meni o'zim yozgan turmusrashgan boshida aytmoqchiman. 5 kunlik dunyoda diydor g'animat. G'am tashvish o'tguvchi shodlik g'animat. Onaning allasi yo'q, yorning bo'sasi, suhbating hamshirin, do'stlar g'animat. Mana shu 5 kunlik g'animat dunyodan omon bo'laylik azizlarim. Hammamiz mana shunday go'zal kunlarga, to'ylarga yetkazsin inshaalloh. Amin. Guldiroz Qarsachalamizga rahmat.
Hakamimizga sağ qo'ylar bo'lgan sho'g'iramaga hamda atrofdagi ajab so'zlar bilan qo'llab-quvvatlaylik. Sarpo kiydirish marosimi omadidan vaqtidan beri yaxshi bilan ko'ring. Ha boqaji. Muborak bo'lsin amalarga, akalarga sarpolar. To'yga to'yona. Rahmat, sozlar uchun rahmat. Cemal opa. Gelin. Assalomu alaykum. Hoş geldiniz. To'ydan beri ol. Sizga hocamıza maşallah doğum günü tanrı'nın neticeleri halal tapanız bedenlerinize buyursun eke. Toydan avradan hiç aman başınız çıkmasın başısın. Karşı. Endi bu ko'zyoshlar quvonch ko'zyoshlari. Cemal opa ulu ta'mirga atlatın. Oşurlarni yadigarlik to'g'ri terpaylar netim etdini. Başına zaman dövletini piyada olsun. Sinem çağcıklarınıdır. Umut günlerini görmek netim eletini. Dünyanın gödürügün olur. Solmasın hiçbir insanın bağıt kuşu. Gördün toydan navaradan umut günlerden. Şefermadan umut günleri. Ulu ta'mirga atlatın. Katta rahmat. Toyumuz yaxshi olib turibdimi? Bitta biroz qarsa chan qo'yinglar. Hozir endi prizlar bor dedilar. Prizlarni o'ylab turganda egalarga beramiz. Chunki vaqtimizni saqlamasdan navbatda yanada quyinovlarga, saraf qo'shiqlarga beramiz. Shabaz xonadonimiz Shobohga Muborak. Yonlarda ham nafaslari istedodli xonanda qizimiz Sayrob Eshtimirovaning ajoyib kechamiz davom ettiramiz. Dünya güzelliği nur taratır. Elimden aramasın ezgi günlerini. Kana dostlar tabaklarını kotarayım. Fakat oynab kuning raqsi kuyu navla. Murat akam bor ekan, mana shu yerda Murat akamizni iltimosini inobatga olamiz va muhabbat Eshon bobo bor ekanlar. Uzr aka, Eshon bobo keling. Muratxon Eshon bobo duolarga kelmoqchi iltimos qilamiz. Mana shunaqa keksalarimiz bor ekan, davramizda duosini olib qo'yaylik. Chunki eskilarimizning, donishmandlarimizning gapi bor. Azizlar, oltin olma, duo ol. Muratxon aka, assalomu alaykum. Mana shu inson bilan har kun, deyarli har kun to'ylarda uchrashamiz azizlar. Akajonim, mana shunaqa to'ydan boshingiz chiqmasin. Bitta guldiroz qasya chal qo'ying shu insonimizga. Duolaringiz marhamat. Assalomu alaykum. Uzoq yaqindan kelgan mehmonlar va mezbonlar. Mana bugun bu yerda katta to'y tantana. Toshpoyinlar xonadonida mana katta to'y bugun. Bu to'yning sababchisi kuyovimiz Ortiqjon, kelinimiz Xondaxonlardir. Bu ikki yoshga uzoq umr, baxt saodat tilayman. Kelgusi o'qish va ishlarda o'tgan zafarlar tilayman. Parvardigor Alloh mana shu hammamizni to'yga yetkazsin. Mana shunday. Assalomu alaykum Gulbahor opa, sizni ham tabriklab qolamiz. Shu qizni tarbiyalab, voyaga yetgan ekansiz. Katta rahmat. Mana bugun to'ylarni ko'ryapsiz. Qo'shni qarsin, baxtli saodatli bo'lsin. Alloh shu yoshlar kelin-kuyovga ahli saodat, ahli soliha farzandlar ato etsin. La havla ve la kuvvete illa billah tanilazım. Qasya chalamiz, rahmat. Hurmatli do'stlar, uzr yana 5 daqiqa zamoningizni, vaqtingizni olib qo'yamiz. Shu yerda Baxtigul singlim keldi. Kuyov bolamizning singlari aka hamma davramizda turganda tortni kestirib, men ham yaxshi niyatlarni aytib nikoh uzaylarni taqdir qo'yay dedilar. Baxtigul, davramizga keling singlim. Baxtiguldan nikoh uzuklari hamda Royal Best To'y salon. Abi rica ediyoruz, personel pastayı alalım. Acayip sazlar bilan qo'llab-quvvatlaymiz. Atamurod atajon. Baxtigul singlimiz
Nilufar jiyanlari ham bor ekan davramizda. Bular ham kelsin davramizga. Nilfarxon. İştahla başarılar olsun. Üstündeki günler de maçlar olsun. Hamisha har doim bahramon bo'lsin. Olay, ayol olay. Atıgül singimiz hamda şirin olan doğrularını tahmiz edilir olan Nilufar jiyanlar davramizga mavjud bo'lsangiz bu kadar Vaktimız singimiz matematik davramizga kelganlarni iltimosimizni barqaror ekan vaqtimizni saqlamasdan hozir taklif etdilar. Ushbu oqshomda kuyovjo'ralar bor ekan. Keling, kuyovjo'ralar qo'yaqlarni kuyov bo'lganimizda yaxshi ishlaydigan kuyov bo'lganimizda o'g'il qizlar Şehirde İbrahim Hocam'la telegramı çekti. Şimdi olamazsın ve bu anıları hakkında radyonları oğul yedi okumuşlar. Bakanlarımıza tükür manşeye giritmen İmosiga ko'rib o'qib eshittiradi deb dadangizdan kelgan telegramani o'qib eshittiryapsan. O'g'lim assalomu alaykum. To'ylaring muborak bo'lsin. Dadasini o'g'lida debdilar İbrahim akam. Yaxshi kunlarni ko'rib turibdi, to'y qilib turibdi. Ilohim qo'shganing bilan qo'shaqari debdilar. Yoningdagi yoring senga ham yor bo'lsin, ham do'st bo'lsin, ham hamisha har doim farzandlaringning onasi bo'lsin debdi. Ilohim dadalarimizning duosidan arimasin azar, dadasi bor inson boshqacha bo'lar ekan, yurishi ham boshqacha bo'lar ekan. Xonlardek, sultonlardek yashar ekan dadasi bor inson. Izlarimni izlab yurgan odam bor. Bekleting abim, beklayim. Hamisha har doim sog'inganim bor. Omad va baxtim, hamda taxtim bor. Men dadamdan boyman, chunki dadam bor. Dadalarga qarshi chalamiz. İbrahim akamiz hamda yangamizga to'ydan muborak bo'lsin. Singlim avvalambor siz yaxshi niyat aytasiz, undan keyin to'rt kesamiz. Marhamat. Guldiroz qarshi chanamizga katta rahmat atalib o'tgan sovg'a bilan bora bo'lsin. Ajoyib sozlar bilan nikoh uzuklari kelindir kuyovimizdan. Nikohlaringiz obod bo'lsin. Bir-biringizga kiydirib qo'yasizlar. Taq qo'yinglar. Ilohim mana shu nikoh uzuklari obod bo'lsin sizlarga. Kelimizin kursdoshlar bor ekan yerda. Kursdoshlar kelmoqingizni iltimos qilamiz. Kelimizning kursdoshlari. Sizlar ham yaxshi niyatlaringizni aytib ketmoqingizni iltimos qilamiz. Undan keyin to'rt kesish marosimiga navbatni beramiz. Kelimizning kursdoshlari.
Her bir insonning do'sti, qolaversa aziz insonlar yonida bo'lsin. Kelinimizning kursdoshlari ushbu oqshom to'y tantanamizga chiroy hamda foiz baraka qo'shtiribdi. Zabardast yigitlarimiz hamda barnon chiroyli singillarimiz. Assalomu alaykum kursdoshlar, xush kelibsizlar, to'ylar muborak bo'lsin, to'ylar to'ylarsin. Kelinglar, uyalmasdan tortilmasdan o'tinglar. Marhamat. Kursdoshim alaykum, artık patronum elimizden gördüğümüz zorluklar. Diplomlarımızı elimdeki fazla gördüğümüzde gereklerden biri oldu. Evet çarpalım. Ulu kamera alkasın. Kursdoshların adından boşullayan yadigarlik paylar netiy etdi. Ulu kamera alkasın. Rahmat. Hurmatli do'stlar, ana endi kelin do'kimiz iltimos o'zlari uchun tayyorlagan shirin tomoq to'rtlarning kesqonlarini iltimos qilamiz. Pastay kesildi ma'bim. Omad va baxt sizlarni tark etmasin. Yoshlar qo'shganingiz bilan qo'shaqarliklari. Hamisha har doim barqaror bo'lsin. To'ylar muborak, ayyom muborak bo'lsin. Bundiroz qarselar ostida kelin do'kimiz uchun mana bu avarni aplosmentlar qolaversa eng bir yaxshi tilaklar. Bugün deyildi. Yaxshi o'dik anani. To'y bahona do'stlarim diydor ko'rishdi ekan. Kelin-ku yosh, biri oydir, biri quyosh. Xizmatidan charchamas, do'sti yorug' qarindosh. Ular bo'lsin omon boshi, so'lmasin vaqt yoshi. Yaxshi niyat qilganning to'ydan chiqmasin boshi. Baxtiyorlik to'yda ikkidan shaydon bo'ladi. Yor yetti yor vasliga do'stlarimiz shod bo'lur. Kiyotara Farhodga o'xshab sevilsin sevsin. Kelin boshaloqlarda shiringa misollarda. Marhamat shamponi sharoblari kelindir kuyimiz uchun. Ilohim mana shunaqa jo'shqin hayotinglar bo'lsin. Yoshlar marhamat qadaqlarni ko'taramiz. Guldiroz qarselar ostida. Pastay chiqaraman abi, pastay olaman. Hazır bir daqiqa davramizga diqqat qaratmoqlaringizni iltimos qilamiz. Ortiq kechamizning quroli hamda kechamizning qurolichasi Xolidaxonlarning to'yi yaxshi bo'libdi degan insonning guldiroz qarselar bo'lsin. Spasibo, родной мои. Kelin erkimizni urf odatimizga bilaman bas soziga cho'lab qolamiz. Davramizni keyinroq ochamiz. Родной мои, для молодоженов белый танец. Qani ketdi. Baxtli bo'lishsin. To'ylar muborak bo'lsin.
Aramızda her bir bakı yoshlarimizni davamizga chorlaymiz va barcha mehmonlarimiz uchun vaqt olsun. Vaqt olsun. Sizlar uchun Sevgi azaplarım, bunca şirin şirin, güzel geceler. Ay kulum kulum, sevgi azaplarım, bunca şirin şirin. Barchalarga ko'pdan rahmat azizlarim. Hammalarning to'ylaringizga raqslarga chorlab qolamiz. Murat akamiz shu mavzu qo'shiqlarni ijro etamiz. Qani ketdik. Ishning kechasida qizil yaradim, shenazir
Verdim etmesin pahalı. O
Hacı Aktar onlar sizler için. Duyulan boya olsun, duyularda yönetisi. Hareketli. Bana şunu, Atak Production information. Atak Production information. Atak şirketi bir aramız. Elle. Atak Production. Hadi
Thank you.
mehmonlar, to'ylarımızga hissangizni qo'shib kelganlaringiz uchun rahmat. Baqaka, har bir yaxshi narsaning vaqt poyon bor deganlaridek, mana ushbu oqshom kechamizda ham vaqt poyoni yetib keldi. Amalar sizlar ham kelinglar iltimoslarımizga Baqaga bitta duoyi fotihalarni hamda yaxshi niyatlarni aytib borasiz. Ushbu oqshomimizni bismillah deb boshlab berdingiz. Endi yakunlaychi dilozorlaringiz, samimiy tilaklaringiz marhamat. Alloh nima niyat borsa niyatiga yetkazsin. Qo'shilganlar qo'sha qarisin. Kam bo'lmasin. Tutgan oltin bo'lsin. Har doim sog' salomat bo'lsin. Baxtli bo'lsin. Kam bo'lmasin. Ilohi omin. Guldiroz xarsanchalarimiz. Endi Soqot Muratdan 200 lira priz qo'ygan Baqaga. Shuni 100 lirasini sizga qo'shilmadi. Siz chiroyli raqsga tushasiz. Sizga 100 lira priz beramiz. Soqot Murat do'stimizdan 100 lira. Qani ketdi. Baqaga uchun 100 lira. O'ynab olasiz aka. Soqot Muratdan yanada Komiljon Rustam do'stimizga bor. 50 liradan 100 lira. Komiljon Rustam Bey davradoshimiz bo'lsanglar marhamat davramiz sizga muntazir. Komiljon hamda Rustam ajoyib sozlar ostida Soqot Muratdan 50 lira priz. Ha! Komiljon hamda Rustam. Hey! Aleyküm. Oling do'stlar. Aka, kuningni oling aka jonim. Rahmat. Hurmatli do'stlar, aziz mehmonlar, mana to'y tantanamiz o'z nihoyasiga yetib qolmoqda. Hozir she'rda iltimos qildilar, Shohbahrom aka yakunlovchi kuy-novalarni ijro etib bersak-ku, undan keyin Xudo xolasa kelinlarimizni o'zlari uchun tanlangan vaqt to'ylarga uzatsak. Qani ketdi yakunlovchi kuy-novalar, bir juft kuy-novalar sizlar uchun bo'ladi azizlarim. Kuyovalamizning singlisi hamda dugonalar uchun. Hey!
Ana endi do'stlar, kelinlar kuyovimizni yor-yorlar sadolar ostida o'zlaricha tayyorlangan baxt to'ylariga uzatamiz. Baxtli bo'lishsin, qo'shgan bilan qo'sha qarishsin ilohim. Yanaki to'ylarda uchrashguncha xayr, oqshominglar xayrli bo'lsin deymiz. Ustoz sizga ham katta rahmat. Vaholanki mehr nuri yog'ar doim yuzingizdan. Ustozlar yursin deman bu tabarruj. Esingizdan ustozlar. Hareketli yor-yorlar bilan kelinlar kuyovimizni uzatamiz. Hadi.